дойдем до президента. До Мирзияева дойдем. За каждое дерево вы будете отвечать. Ассаламу алейкум. Mana Buxoroda murojaat qilyapmiz yana 39-mahalla. Mana bizani obod qilgan joyimiz. Mana ko'ryapsizmi? Obod qilgan joyimizni yana shu 3 yildan beri sindiramiz. Faqat gaplari shu. Oxir biz ham shu jonajon o'lkani O'zbekistonning fuqarosimiz. Mustaqil bo'lganimizdan buyon o'z vatanimizni tark etmadik. Mehnat qilib keldik. 22 yildan buyon shu hududda o'z hisobimizdan daraxtlar ekdik. Oilamiz bilan shu savdo joyida qonun doirasida faoliyat yuritib kelyapmiz-ku. Mana 3 yildirki hokimiyat tomonidan bo'sinlar ustida qolib ketdik. Qog'ozbozlikdan juda ham charchadik. Kamiga bizni moddiy va ma'naviy zararga qo'ydilar. Majburiy ijro xodimlaridan ko'p butun ham charchab ketdik. Ulardan so'rasa, bizni hokimiyat yuboryapti deydi. Biz hokimimizni hurmat qilib qo'llab-quvvatlab kelyapmiz. Lekin u kishi bizga e'tiborsizlar. Bizni korxonamizni buzishga buyruq beryaptilar. Qonuniy faoliyat yuritib kelayotgan oilaviy korxonani buzish mumkinmi? Atrofida qad ko'targan 100tadan ortiq daraxtlar nima bo'ladi? Bitta daraxt ekib uni ko'kartirib umrimizni yarmini shu hududni obod qilish bilan sarfladik. Nahotki yam yashil bo'lib yashayotgan shuncha daraxtlarni obod qilib bo'lsa. Biz-chi? Ishimiz-chi? Qanday kun ko'ramiz? Ishlamasa qanday qilib kommunal to'lovlari va boshqa resurslarni xarajatlarni beramiz? Biz bu qumandalik tarafdori emasmiz. Hozirda to'ng'ich o'g'lim Umarov Umidjon shu do'konni egasi. Qonuniy egasi. Nega yoshlarga yo'l bermaysizlar? Vaholanki shu o'g'limiz o'z vatani uchun chegaralarda xizmat qilib kelgan. Vatanparvar chegarachilar tufayli O'zbekistonimiz tinch, Allohga shukr. Davlatga hamma to'lovlarni to'lab o'zini o'zi bilan ish bilan band qilib o'tiribdi o'ylamiz. Bu yerda 6 kishi ish bilan band. Lekin na mahalla rais, na hokim yordamchisi va na hokim biz bilan qiziqmayapti. Foydalanib kelayotgan hududda 20 yildan buyon faoliyat yuritib kelyapmiz. Bu hudud sug'oriladigan yer bo'lganligi sababli bizga qurilish qilishga ruxsat berishmagan. Shu yerni olish maqsadida Snos Adzeldan Rajabov Ahmad, qurilish bo'limidan Shukurov Olim va Shodlik mahallasi raisi Ergash va Nodira til biriktirib, turmush o'rtog'im Itolmasov To'lqinni ishtirokisiz va imzolarini soxtalashtirib sudga berishdi. Sudni ham o'yinchoqqa aylantirib, o'zlari qatnashmay va o'zlarining foydasiga qaror chiqarib qo'yishdi. Nahotki biz o'z taqdirimizni prokuraturaga, sudlarga ishonsak-u, lekin ular tomonidan himoya qilinmasa, adolat qani? Biz Umeruz Omad oilaviy korxona tuzib, o'zimizni ish bilan band qilib kelyapmiz. Hech kimdan yordam so'ramadik, hech kimga zararimiz tegmayapti. Aksincha davlatga soliqlar to'lab ishlab kelyapmiz. Hozirga kelib oilam bilan o'z vatanimda ortiqcha bo'lyapmanmi? Mana manni portalga yozganman. Bu yerni meni mana shular aldashtida-yu, menga aytishdiki, bu yer auksion qilingan, bu yer don bo'ladi deb aytishdi. Lekin men murojaatlarim samarasi bu yerda auksion qilinmaganligini aniqladim va bu yerda hech qanday burda don bo'lmasligi ham aniqlandi. Lekin shunga qaramasdan hujum to'xtamayapti. Majburiy ijro tomonidan ha deb kelib bizni shuna yashashimizdan tuydiryaptilar. Но вот вы приехали, вы на каком основании приехали? Кто вы? Зачем вы? Вы что нам ничего не говорите? Мы вон кто же. Мам, вот там бетомандан газ где кто же. Я с ним не разговариваю. Вы что делаете? Не пойму, млада. Да что киброма так? Мы дойдем до президента. Учтите. За каждое дерево будете отвечать. За каждое как будете отвечать? Ona bog'chani daraxtlarini quritib, churib qo'yibdilar. Ana bog'chaga kirib gapiringlar uchi. Prava kachat qiladi bera bular kelib. Jablasib o'zlaringizlar deb. Hurmatda nima qilar? Rahmat sizlarga. Bular biron xabarlar yo'q bularni.
yiyip oturuyorsunuz. Ayetiz bölüm boş ol. Kelerdik yaklaşım olamız diye. Ben oturuyoruz lan. Kelerim ona kalkan. Yaklaşım olayım lan. Kelerim ona kalkan. Kelerim ona kalkan. Kelerim ona kalkan. Kelerim ona kalkan. Kozurman savol verdi. Ne için geldi? Kim bir bu da bana Rus kavayısı kaydı, anlamıyorsun. Kamyon. Bir masa bu kelepek öz adı yaplaşma onlar da. Kesin. Kaça kaç korup taşa. Bilmem ne kadar. Gibi. Ne bitti oylan. Tağdır hiç kimini kızıktırmaydı mı? Kalo pulaudo da gidiyor kundo domci. Ha. E pulaşan sarışa kıyrat iloyim. İnce bayin oyunu çıçama çıçama. Oyunu çıçama çıçama. Aka pırışkira yok kesin ay yok bula. Kesin bira. Siz mi aka? Ay yok bula bira kesin. Birka ka pırışkira yok. Birka bitti kuyru bula bitti darak kursunu. Bişan ayeti. Sen sen su batırlasın. Zeytik batırlasın. Ondan kim kesin kocayla kısın. Hakim kesin. Vada topku. Hakim vada. Bravo nami sana. Doğru. Sen ne istedin? Ne istedin? Hakim vada. Ne istedin? Kapış be istedin. Hakim mart boşa da gar. Doğru. Sen şurada prenjok. Aşağı yandı. Doğru. Sen ne tamam pek aldın. Da kormi. Da kormi. Da kormi. Da kormi. Da kormi. Biyot. Kimince gitene biyot. Mana shu yangi uylarga bir nazar sorsak, önünki MTM hududu va sug'oriladigan yerda qurilgan bu uylar yonida na o'rindiq, na yo'lak, na bolalar maydoni, na bog', na avtomobil qo'yadigan joy yo'q. Uylardan chiqishda odamlar to'g'ri yo'lga chiqishadi va xalq uchun trotuar ham mavjud emas. Yangi uylarning yertolalari tashlandiq ahvolda. Mana ko'ring, axlat uyumidan to'liyapti. Har bir nima? Ana shuna axlat uyumidan to'liyapti. Mana hammasi sinib, pinib yotibdi mana yerlari. Ko'ring. Mana ikki taraflama uylarning oralig'i 15 metr. 15 metr. Arxitektura qayerga qarayapti? Yo faqatgina soqqa qilishni biladimi? Shahar so'zlik normasi qani? Bu holatni tekshiruvchi biror kishi bormi? Uy quruvchilar va hokimiyat vakillarining intiqliklari uchun nima uchun bizlar jabr ko'rishimiz kerak? 1997-yillarda Buxoro shahrimizning hokimi, juda hurmatli inson, rahmatli Kamolov Karim Jamalovich aynan o'zlarining ruxsatlari bilan bir rus oilasiga shu 10-chi bolalar bog'chasi burchagidan joy ajratganlar. 2002-yillarda esa rahmatli qaynonam rus oilasidan savdo faoliyatini davom ettirish uchun shu yengil konstruktordan iborat savdo do'koni oldi sotdi, shartnoma asosida sotib olganlar. Qari insonlarim 2002-yillarda shu joyda g'ishtdan do'kon qurish maqsadida Buxoro shahar hokimligiga ariza bilan murojaat
murojaat qilganlarida u yerdan 4 kishidan iborat komissiya kelib, bu joy qizil liniyada va bu yer sug'oriladigan yer, bu yerda qurilish mumkin emas. Shu holicha obod qilib ishlanglar, sizlardan boshqaga berilmaydi deb ketishgan. Mana hozirgacha shu holicha qonundan chetga chiqmasdan ishlayapmiz. Shavkat Miromonovich, biz tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratib beryapsiz. Buning uchun sizdan minnatdormiz. Lekin ba'zi bir rahbarlarning xalqning manfaatini emas, balkim o'z manfaatini ustun qo'yganligi tufayli biz qiynalyapmiz. Buxoro shahrining mahalliy hokimiyatiga ishonchimiz qolmadi. Iltimos, bu holatni o'z nazoratingizga olsangiz.